Assalomu alaykum, qadrli obunachi. Akamizning hunarlari bor ekan, o hunarlarni tushuntirib beradi. Murodjon aka mana tushuntirib beradi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshimisizlar. Hozir biz sho'r bosgan pishiq itovlarda amyakdek odamlar oldida siydirada yursa, siydirgan foydasi yo'q bu narsani. Biz amyakli suvda yuyapmiz. Ko'p obyektlarda qilib kelyapmiz. Hozir men obyektda 10 ishlarni qilib chiqdim. Qilib chiqib, hozir men ko'rsatib beraman. Ertaman Sho'r bosgan joylarni cho'tkib nima qilib yurib beradi. Bo'ldi. Hozir amyakli shuni olib 10 ikkiga yuribman. Xudo xolasa foydasi bor. Biz ko'p xalqqa elga yuribmiz. Xudo xolasa foydasi bor. Biz shu kelganimizdan keyin 8 soatdan keyin ketamiz biz. Effektini foydasini ko'rsatib, biz nihoyatda zarur bo'ladigan bo'lsak, mana bu obyektlarda ham suv qanday qildik. Faqat Farg'ona oblastida yuribmiz. Biz orqali biz kerakli bo'ladigan bo'lsak, mana shu akam orqali topib olasizlar. Xudo xolasa o'zlari nomerlarini qilarlar, aytadilar. Bizni aytib chiqaveradi. Biz yurganmiz mana bu amaliyotda. Umuman sho'r tushmaydi o'shanda. Umuman sho'r tushmaydi. Ko'zimga ham sal anaqa bo'ldi. Ko'zga ham ehtiyot bo'lish kerak. Bu zahar bu hozir mana achishyapti o'zimizga. Ko'zlar yoshlangan. Mana shu zahar ichkarida ko'zinglar baxt kelib qolgani uchun ko'zinglar bir qilib taqamiz. Lubu zavodlarga borib xizmat ko'rsataverasizlar, ularga tushuntirib bering. Tashkilotlarga, zavodlarga bormaymiz-ku, zavodlarda o'zi ximiyasi bir qancha bor-ku. Tashkilotlarga, ishlab chiqarishlarga biz borib unaqa qilaveramiz. Biz kerak bo'lgan bo'lsa, siz orqali topib olishaveradi. Nomerlar qo'yib qo'yamiz. Qolasa suvga beramiz, qolasa chachib beramiz. Bir qator sovuq suvda yuvib olamiz. Keyin qolasa chachib bersa, chachib beramiz. Yuvib ber, cho'tkalarsa, cho'tkalar yuvib beramiz. Bo'ldi aka. Xo'p, salomat bo'ling.